Choylaysiz, qaynamagan. Siz, siz kampirsiz. Men kampir? E'tiboringizchi, nafaqadagi qiz bola. Kim sizga meni zahar saharish dedi, ha? Zahro. Meni o yerda turishimga hojat yo'q. Do'stlik rishtalari tamom uzildi, tamom, tamom uzildi. Dumimni bering. Qanaqa dum? Men unda uyda qaynatib ichyapman. Dumimni bering. Voy, semizgina mollik ekan. Beraman. Iltimos qilaman.